təşəkkür bildirəmiz, mərhəmət, öz örnələrini egələb alışları mümkün. Ənə indi söz növətini sınıfdaşlarımız Sərvar Bek, həmdə Canı Bekə verəmiz, özlərinin sözləri var ikən, mərhəmət. Sərvar Bek, Canı Bek, kələsidir, davranımız gəl. Mərhəmət, tiləkləri, özlərinin sözləri, izgüniyyətlərini bildirişəli. Körünüşləri oxşasa da, xəyat yolları boşqa-boşqa. Balki shu hayot yo'lda boshlarimiz urular toshga, kimlar uchrab qalam qoshga, kimlar esa bag'ri toshga. Shunchaki qo'lni siltab, xayr deymiz sinfdoshga. Avvalambor rahmat so'z berganingiz uchun. Assalomu alaykum, mana shu yerga yig'ilgan hamma 2003-yil o'g'il qizlar, sinfdoshlar. Mana bugun 25-may, ya'ni oxirgi qo'ng'iroqni, oxirgi bayramni qilyapmiz. Hammani bundan keyingi ishlariga omad, baxt tilayman. Nasib xolisa o'qishga topshirayotganda nafaqat O'zbekiston qolaversa, butun dunyodagi barcha eng yaxshi universitetlarga o'qishlarga kirishlaringizni tilakdosh bo'lib qolaman. Xudodan so'rayman. Nasib xolisa mana shu o'tirishlaringiz hech qachon kamaymasin. So'z navbatini Sarvar Bekka beramiz. Avvalambor assalomu alaykum, mana shu yerga yig'ilgan aziz ota-onalar va hamda bilimga chanqoq o'quvchilar. Mana bugun 11-chi sinflar bitiruv kechasi bo'layotgan ekan, bu fursatdan foydalanib 11-chi sinflarga baxt saodat, kelgusi o'qishlarida kattadan katta rivoj tilab qolamiz. Nasib bo'lsa 1-chi yildan o'qishga kirishiga hammasiga tilakdoshmiz. Yana bir bor hammasini chin yurakdan tabriklaymiz. Bayram muborak bo'lsin. Hozir endi so'z navbatini Abrey va Sadat ma'lumga beramiz. Ustoz, bir minutga kelasizmi? Hurmatli o'quvchilar, hurmatli ota-onalar, men bo'ya so'z navbatini olgan paytimda yuragimda bir g'ala yonib turdi. Uni istamasdan hech iloj yo'q. Bizni safimizda juda ham olijonob, juda ham odobli, juda ham aqlli, juda yaxshi o'qiydigan bir o'quvchimiz bor edi. Abdunazarov Ramazonjon. Bu hammamizda qalbimizda turgan bizga keldi. Men sizlarga qarab titrib boryapman. Mana shu yigitni sog'indim. Agar u hayot bo'lganda oramizda turgan bo'lardi. Bolajonlarim, men buni ota-onasiga hamdardlik bildiraman. U o'quvchimiz bizni doim qalbimizda. Biz hech qachon u yigitni unutmaymiz. 10 yilliklarda, 20 yilliklarda, to'y tomoshalarda. Agar sizlarga lozim bo'lsa, o'sha yigit uchun bir daqiqa yod olib, sukut saqlasin. Hurmatli o'quvchilarim, bu yigit doim qalbimizda turishi kerak. To'g'ri, juda qiyin, lekin biz uni hech qachon unutmaymiz. Sizlarga qarab ko'zim quvonayapti-yu, lekin aslida qalbim yig'layapti. Bolajonlarim, shu yigit uchun bir minut sukut saqlaylik. Rahmat hammalaringizga, bolajonlarim, doim ota-onalarni to'ylarda, tadbirlarda, bayramlarda eslab turishlaringizni so'rab qolaman. Bayramlaringizni davom ettiringizlar. Hammalaringizga rahmat. Rahmat ustoz. Ana endi o'zining samimiy tilaklarini bildiraman degan sinfdoshlarimiz ko'p. Bulardan endi sahnamizga uzoq va aqli hamda she'rdan va marjonlarni taklif etib qolamiz. Marhamat. Marhamat taklif qilamiz. O'zlarining ezgu tilaklarini bildirishadi. Mehmet
shirin suhbat munis lavzalar. Sevgim qo'shiq bo'lib taralar, eslasam gar yurak ezilar, o'sha sinf, o'sha partalar. Afsus shirin damlar qaytmaydi. Qo'l uzatsam yetib bormaydi, xayolimdan bir zum ketmaydi, o'sha sinf, o'sha partalar. Avvalambor assalomu alaykum 41-chi maktabning bu yilgi 11-chi bitiruvchilari. Sizlarning hammangizga baxt, saodat, oilaviy quvonch, kelajakdagi kasb-koringizga omadlar tilab qolaman. Kelajakda nimaiki niyat qilgan bo'lsangiz, hammasiga yetishingizga tilakdoshman. Ilohim ota-onangiz baxtiga va kelajakdagi do'stlarimiz bizning baxtimizga sog'omon bo'lishingizni tilakdoshman. Rahmat. Rahmat, uzoq vaqtli. Dildan chiqqan samimiy tilaklar o'zingizga ham yor bo'lsin. Nasib inshaalloh o'qishlarga kiring. Ana endi mana shu jajji farzandlarini tabriklayman deb mana shu bayramda aziz quvonch bilan kelgan ota-onalarimiz ham bor. Ularni davraga taklif etib qolamiz. Boymurodov choraga hamda uzoq ma'murakajonlarni taklif etib qolamiz. Marhamat sahnamizga aziz farzandlaringizni bayram bilan tabriklab qutlab qoling. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mana o'g'illarim, qizlarim, ukalarim, singillarim. Mana kechagina shu o'g'limni mana shu do'stim bilan alif bayramida o'tiribdik. 11 yil o'tibdi. Mana bugun 11 sinfni bitiryapti. Ularga baxt saodat tilayman. Hech bo'lmaganlaringiz ham bizning Akmal ukaga o'xshagan o'qituvchi bo'ling. Hokim bo'ling rayonlarga. Rais bo'ling nasib bo'lsa. Ota-onangizning obro'ini yopib bering. Baxt tilayman ota-onalar nomidan hammasidan. Sağ bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, sizlarning to'ylaringizda yaxshilik kunlaringizda xizmatda bo'laylik nasib bo'lsa. Do'stimning gapiga qo'shilaman. Mana shu yoshlarga baxt tilayman. Kelajakda buyuk-buyuk insonlar bo'lsin. Akmaljon, senga birinchi o'quvchilaring kuzatayotganim. Keldi, bir bag'rimga keldi. Akmaljon, Akmaljon, kel. Men sen birinchi o'quvchilaring. Chiroyli qilib kuzatgan, mana shu yodingda qolayotgan o'quvchilar bo'lsin. Xudo xohlasa seni g'ururlantirayotgan inson bo'lsin hammasi. Qizi o'g'ilga mana shu tilagim bor. Nasib xudo xohlasa meni o'quvchilarimni mag'rurlandir. Senga rahmat. Mana shularning achchiq chuchuyiga chidab keldim. Mana shu tilaklarimga nima desam bo'ladi? Do'stim, shu Akmaljon, keyingisi mana kuyovimiz nima ismi? Bahriddinjon. Shularning nasib bo'lsa visol to'ylarida, yaxshilik kunlarida, o'qishga kirgan to'ylarida xizmatda bo'linglar. O'tiringlar to'rida, faqat yaxshilik kunlarini ko'ray, g'ururlarini bilsin. Ota-onalar, o'qituvchilar g'ururlarini bilsin, nasib hammasi. Rahmat, Akmaljon, senga katta rahmat. Sizlarga katta rahmat. Rahmat, choraga, ma'mur aka. Dildan chiqqan samimiy tilaklar uchun. Ana endi yana bitiruvchilarimizni chiroyli raqslarga taklif etib qolamiz. Marhamat. Yes,
Oy, mana
Thank you.
Give us all, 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 give
Sen bana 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 s
Rahmat chiroyli raqslar uchun. Ana endi eng qiziqarli daqiqalar. O'zi to'rtlarimiz ham erib ketdi. To'rtlarimizni kesamiz endi marhamat. Let's go.
Yaş gelin tamam. Kamera. Сейчас мы с вами здоровы, поднимемся!
Yana bir soru daha. Yana bir soru. Yana bir soru.